Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Moskva shahridagi, Sankt Peterburg, Kazan, umuman Rossiya Federatsiyasidagi akalarimiz, O'zbekistondan charter reyslarni yo'lga qo'yganmiz. Moskvada o'zim xizmatda 8963 781 60 00 mashinalarimizni 15 число ga keladi. Водный stadionda, mana metro Водный stadiondan chiqasiz, hamma sharoitlar bor: hojatxona, avtobus hamma yo'nalishdan, yonida bozorchalar bor, hozir sizlarga ko'rsataman. Mana смешные цены lar bor. Yonida bozor ham bor. Uzoq yo'ldan kelsanglar, mana halol kafelar bor, sartaroshxonalar bor, dorixonalar bor, magazinlar bor, bozorcha bor, hamma sharoitlar qulay. Shu joyni tanladik. Murojaat uchun 8963 781 00. Moskva, O'zbekiston, Toshkent avtovokzaliga kelaverasizlar.